Yetdimi? Ha, ketdi balaqa. Mani qo'l qopimni kiyib olsang. Sher, davay, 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 davay qani. Bo'ladi, bo'ladi. Kim uchdi? Oyog'im bilan uchmagin. Boshim bilan uchdi. Sher, ket, davay, sher, zot, sher, zot, sher, zot. Qani, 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 qani. Ber ket, qo'ling bir sher zot. Davay, davay, davay. O'zi pauzami? Qosim pauzami? Hozir olib tur. Qosh. Mana Maftun telefonda olamiz, mana telefon joyi. Yo'q, olmay tur bizni. Kattacha Maftun. Onam bo'lasizmi, adam men bo'lasizmi? Hay, uchlaring. Bola, bitta anaqa qilib chiqdi-na. Qoch, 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 ma u yerda. Mana, qara, qara, bir, 2, 3 foyda olmasing? Ey, okey, olisha bilmasa kerak. Chut qolam. Yo'q, chinnisi qor kirib qoladi hozir. Nega o'ynaydi vaqtim? Ana. Ya, mana mas hal hal. Qachonom? Voy, dilo boshdan ko'tarding. Mana shunda anaqa qilmaysan. Voy. Hech ham pishmon kiyotganim yo'q. Yo'q, hali maftun tikkanim yo'q, qayerga tikkan kelaman. Yo'q, mana normalni dam olib turibman, oyi. Ano tupoyga qarab, shuncha vaqt qolmay turgan ekan. Odam aftunni duxga o'tkazib qo'ysak-ku. Kim kurtkasini berib turadi? Hal, prosa, na yo'g'i mumkin. Brat, kurtkinchi, qayerda edingiz? Ha. Sirpanmidi. Va, ketdi naryoga balas, mana tushdi. Yaxshi, mana sport. Nomana yetib turdi. Shahnoz, Shahnoz jonim senga omonat, men o'sha qotib tirik. Qizlar, qizlar.
Mayli gapirma, gapir o'zing. Ota, yiqilma. Uningni. Ko'rmadingmi? Voy, shuncha qaror tushdi. Bu bo'g'ib qo'ydi. Telefonim. Telefonim kimda? Telefonim kimda bo'ldi, ber. Ha. Bir kibar ketdi. Ket. 3 4 5 6. Voy. Yurursa? Ki bolalar kimira qoqvaring? A, oshnaqa qilib, oshnaq. Anu nima? Yo'q. Ma'lumchiya. Yo'qki, yaxshi bola. Olmadi dubl boshda. Aldama, ketyapti dubl. Boshingni devorga ur, davay, davay. Bo'ldi, opoch, bola. Ona bola tarakangimizda bor ekan. Qarra yelik ne? Bu yaxshi qizi. Mohi cho'mil. O'zing ham. Yo'q, kullamasin. Taqiman sumkini. Stafur. Maftunni tashlayman. Yig'laydi, osmonlar yig'laydi. Yalla osmon sallay, mol. Bas sallay. Maftuna. Mana hozir 3.9 guruhi. Filmdan so'ng cho'qqisiga chiqib, o'zlariga joylarga qasd qilishmoqchi. Bosh rolda Maftuna. Epizodlarda Mohinur. Maftun bag'ri kenglik qilib, kimningdir yordam beryapti. Afsuski, ishonmagan do'stingga somon chiqar qilsinga degan maqol bekorga aytilmagan. Marhamat, tomosha qiling. U bola jon beryapti, lekin Maftun uni hayotdan qaytardi. Narigi dunyoning eshigini oldidan olib keldi. Endi Na uchardim, na chiqardim, hech bola qila olmadim. Erfat, qoch. Erfat, yig'i olma. Ha, ikkita dadi jinnat tepada yuribdi. Bularni ko'rib qolsanglar, uydagilar ko'rib qolsanglar, sirasi qochinglar. Nima qildi? Qora qoldi. Menga qor tayyorlab ber o'rta. Qo'lim yax. Hozir shalay qo'ling. Yig'onmi dedi. Qo'lla ber. Qo'lla ber. Oy,
Orada gel. 7-3 gün ayarlı taş ettin. Evet.